assalomu alaykum hammaga e, odamlar odamlaru odamlar eshitmadim demanglar nimaga man odamlaru odamlar ko'plikda eshitmadim demanglar deyapman ya'ni gapimni aynan ko'plik otlar bilan boshlashimga sabab aynan darsimiz sizlar bilan oltmish beshinchi dars hisoblanadi va aynan otlarni birlik otlarni qanaqa qilib ko'pliklarga aylantirsa bo'ladi va buni usullari qanday bir xilmi hamma otlarga nisbatan yoki tovushiga qarab ular ham o'zgaradimi bularni sizlar bilan ming marta ko'rgandan ko'ra aytadiyu bir marta yaxshilab bitta video tushuntirib qo'ysam harakat qilasizlar umumiy umr davomida buni harakat qilib praktika bilan mustahkamlashga kelishdikmi uni darsimizni boshlayik demak flower gul gullar flowers bas ha bass bu yerda es qo'shimchasi qo'shilyapti ko'ryapsizlarmi boshqacharoq demak singular and plural, demak, birlik va ko'pliklar uh, a demak shunchaki otlarni biz es qo'shimchalari bilan lar qo'shimchalarga aylantiramiz ya'ni ko'pliklarga aylantirarkanmiz. ekanmiz o'zi umumiy qonun qoidasi s qo'shimchasi qo'shiladi lekin istisno holatlari bor namuncha bu ingliz tilida istisno holatlari ko'p ekan deb qayg'urmanglar oson shunchaki yodlab yozib qo'ysak hech qachon esimizdan chiqmaydi faqat ko'k ruchka bilan i qizil ruchka bilan chiroyli qilib o'zinglarga biladigan darajada chiroyli qilib tutsanglar daftarlarni ham qonun qoidalarni ham shunchalik darajada ajratib yozsanglar va fayl papkada saqlasanglar bularni ko'rganinlarda shunchaki tushunib bemalol esinglarda de qoladi demak singular bu one singular bu bitta yagona narsa plural bu two or more plural degani ko'plik ikkita uchta işte, va undan ortiq misol uchun a flower bitta gul some flowers qanchadir uh, uh, gullar a week bir hafta two weeks ikki hafta a nice place yaxshi joy many nice manpla ko'pgina yaxshi joylar this shop bu uh, do'kon these shops bu do'konlar a flower somefloers s qo'shimchasi qo'shilyapti hozircha lekin hech qachon artikllar bilan s qo'shimchalar kelmaydi bitta gullar bo'lmaydi chunki e degani artiklni oldingi safarga o'tganmiz bitta degani keyingisi s qo'shimcha har doim harakat qilinglar rasmga olinglar deganimda imkon qadar rasmga olalar chunki aynan muhim joyga kelgan bo'lamiz aynan shu joyni rasmga olib daftarga yaxshilab yozib qo'yinglar hech qachon esinglardan chiqmasin qulog'inglarga kerak bo'lsa quloqchin qilib taqib olinglar tushunarli ya'ni s qo'shimchasi kelsa so'zlarni oxirida yoki sh qo'shimchasi yoki ch qo'shimchasi yoki x qo'shimchasi yoki mana amana shu qo'shimchalar keladigan bo'lsa asosan bizlarda es qo'shimchalari ya'ni so'zlardan keyin mana ma shu harflardan keyin es qo'shimchalari keladi lar ma'nosini ya'ni ko'plik ma'noni bildirish uchun kelinglar ko'rib chiqamiz bas mana bas ko'rdinglar bass Автобуслар. Hmm? dish dishes idish idishlar church churches Box. Boxes. boxis idish qanaqa qandaydir potato o kelyapti potatos ya'ni ov harfiga ham biza es qo'shimchalarini qo'shar ekanmiz kartoshkalar tomato pomidor tomatos babi chaqaloq bola baby babies bu yerda i e, s demak y tushib qolyapti undan oldin undosh keladigan bo'lsa mana y kelsayu undan oldin undosh keladigan bo'lsa bizlarda y o'rniga i undan keyin es qo'shimchalari qo'shiladi keyingisi dictionary lug'at dictionaries lug'atlar party party bayram parties lekin shu joyga ahamiyat beringlar bizda ana shu uh, harflardan keyin undosh harflar kelsa qanday bo'ladi misol uchun vy harfidan oldin bizada nima unli harf ekan unli harf ekan uzr demak unli harflar kelsachi vy harfidan oldin buyerda bizada misol uchun undoshdan oldin undosh kelganligi uchun biz vy harfini tushirib i i s qo'shimchasini qo'shdik misol uchun baby vydan oldin b kelyapti bu yerda ko'ringlar vydan oldin a kelyapti demak unli tovush kelyapti bu holatlarda biroz boshqacharoq demak shunchaki s qo'shimchasini qo'shasizlar bo'ldi misol days tushunarli days kunlar monkey monkeys maymunlar bo'y boys bola bolalar tushunarli keyingisi demak f qo'shimchasi kelsa yoki f i qo'shimchasi kelsa bizada o'rniga fni o'rniga v i s qo'shiladi ya'ni shelf shkaf shelves javon yoki javon javonlar knife pichoq f kelyapti ko'ryapsizlar nives pichoqlar nifes bo'lmaydi nives wife ha? ayol demak kimning kimningdir ayoli xotin degan ma'noda wife de. vives bu yerda f qo'shimchasi kelganligi uchun bu yerda vies bo'lyapti keyingisi endi bizda shunaqa so'zlar bor ekanki yani ular o'zi ko'plikda chunki ular ikkita bo'lib keladi har doim misol uchun cisars ko'rdinglar s qo'shimchasi qaychi jeans jиnsi ikkita taraf bo'lganligi uchun o'ng tarafi va chap tarafi pijamas pijama tights kalgotka glasses ikkita tarafi bora ko'zoynak uh, sangla bo'lishi ham mumkin qoraytirilgan ochki shorts shortiklar shimlar demak ssiz kelmaydi bu s qo'shimchasi keladi demak ko'plik uh, formatda kelar ekan bular do you wear glasses ko'zoynak taqasizmi where are the w demak qaychilar uh, qayerda i needem man uh, ular menga kerak you can also say a pair of yokina lekin uni jufti sanaladi bitta juft qaychi uh, a pair ya'ni bu szrsga nisbatan emas bu yerda a pairga nisbatan kelyapti a pair of trousers bitta juft shim uh, pair of ofpams yoki bitta uh, pijama ya'ni bitta juft pijama i need a new pair of je jeans. ya'ni i need a new pair of jeans. menga bitta juft jinsi kerak or i need some new jeans. yoki menga ba'zi jinsilar kerak ya'ni qanchadir uh, jinsilar kerak miqdori aniq emas lekin bittadan ko'p not a new jeans. ya'ni bu yerda a ham jeans qo'shimchalari qo'shilmaydi -de. demak kelinglar endi sizlar bilan otlarni ko'rib chiqamizki qaysi holatlarda har doim bular ko'plikda kelar ekan misol uchun sesars ikkita tarafi bo'lganligi uchun bir juft bo'lganligi uchun bu yerda har doim s qo'shimchalari bilan keladi ya'ni Caesars, jeans uh, pajamas, tights glasses shorts uh, misol uchun do you wear glasses ko'zoynak taqasizmi where are the qaychilar uh, qayerda I need them ular menga kerak you can also say a pair of scissors. lekin qachonki ularni juftini sanamoqchi bo'lsak, bir juft ko'ylak misol uchun bir juft aytaylik bir juft shim bir juft ko'zoynak bir juft pijama misol uchun ular sanaladi ya'ni you can also say a pair of scissors. Pair bitta juft demak nisbatan emas juftga nisbatan kelyapti a pair of trahers a pair of pijamas tushunarli i need a new pair of jins a eh, qo'shimchasi kelyapti bu yerda pijamaga nisbatan emas a balki perga nisbatan kelyapti tushunarli or i need some new jeans. menga yangi jinsi kerak tushunarli <laughs> bu yerda demak a qo'shimchasi yo'q a eh, new jins bo'lmaydi keyingisi endi uh, bizda har doim uh, otlar faqat ko'plik formalarida kelganidek bizda boshqacharoq formatlari bor ekanki demak mi? misol bizda de na s qo'shiladi bir xil otlar ba'zi bir otlardan keyin na bir ko'plikda keladi ular shunchaki formasi o'zgaradi ya'ni ko'rinishi o'zgaradi va ko'plik mazmunini beradi judayam qiziq otlar misol this man bir kishi bu kishi ya'ni bu kishi shunchaki lekin mana bu yerdagi harf o'zgargandan keyin yani tovush this man this mena these men these men ya'ni erkaklar a woman some women some women i e, ya'ni tovush kelyapti bu yerda tushunarli demak a qo'shimchasi yo'q va s qo'shimchasi oxirida ham yo'q a child many children one foot ha? bitta oyoq two feet oyoqlar a tooth, bitta tish to all my teeth hamma man tishlarim hammasi a mouse a maus uh, sichqon some mise so'zlar ya'ni talaffuzi ham ko'rinishi ham o'zgaryapti sichqonlar ya'ni moussiz emas that chip qo'y parranda that sheep anavi qo'y those sheep ya'ni anavi qo'ylar uh, a fish baliq a lot of fish ko'p baliqlar fishes emas tushunarli hamda odamlarga nisbatan ham bitta kishi bitta odam two people ikkita odamlar some people bir qancha odamlar a lot of people ko'p odamlar She is a nice person u yaxshi odam lekin they are nice people ular yaxshi odamlar tushunarli they are a nice people emas yoki nice persons emas tushunarli uh, harakat qilamiz aynan shularni yodda tutishga bularni faqat yodlab bilamiz uh, ya'ni uh, men aytmoqchi bo'lganim menni ko'paytirish uchun oxiriga s qo'shib qo'ymaymiz hech qachon womenni ham ko'paytirish uchun ya'ni ko'plikni etish uchun ko'pchilik adashadi ya'ni man o'zim yoshligimda juda judaham ko'p adashganman s qo'shimchasini qo'shish e, bularda ham xuddi shunday tushunarli bu yerda ham xuddi shunday bu yerda ham bizda ba'zi bir eslatmalar bor ekan people is plural people bu odamlar ko'plikda shunga bu pronou ze keladi ular so we say people are shunga ham bizada dan keyin ya'ni to be fe'li are bo'lib keladi yoki fe'l bo'ladigan bo'lsa ya'ni action verblar harakat fe'llari ish harakat fe'llari bo'ladigan bo'lsa have bo'lib keladi keyin keyingi eslatma a lot of people speak english bo'ladi speaks emas i like the people here ya'ni men bu yerdagi odamlarni yoqtiraman they are friendly Police is plural. ya'ni politsiya asosan ko'plikda kelar ekan the police are here politsiyachilar ha? He? Pol police are demak bu yerda politsiya uh, bitta shaxsga nisbatan emas umuman o'sha jamoaga nisbatan the police are here ismas are why what do they want politsiyalar bu yerda politsiyachilar bu yerda ular nimaga nima ular ular nima xohlashyapti şey tushunarli za va the placedan keyin r qo'shimchasi keladi bular ham sizga eslatma bo'lsin kelinglar endi bitta harakat qilamiz bir daqiqa ichida tez bitta mashq qilibolishga e, mana shu birlikdagi otlarni harakat qilamiz ko'plikda keltirib chiqishga roppa rosa bir daqiqa vaqt demak videoga de pauza qilasizlar va javoblarni yozib birgalikda tekshiramiz yaxshi endi kelinglar sizlar bilan javoblarni tekshirib olamiz Değil mi? Flower, flowers, umbrella, umbrellas, soya bollar, family, aile, oyleler, families, boat, boats, kayık, kayıklar, address, addresses, adres, manzil, manzıllar, adres, foot, feet, oyok, oyoklar, woman, women, ayol, ayollar, knife, knives, F, V harfi gözgar yaptı, pıçaklar, holiday, holidays, Dam, Hmm? dam olish kunlari holidays child children child children bola bolalar Sandwich. Sandwiches. ES qo'shimchasi qo'shilyapti chunki CH chldan keyin bizda ES qo'shimchasi qo'shilar edi potato O dan keyin kar ham kartoshka kartoshkalar potatoes bo'ladi demak endi ko'plikni va birlikni farqiga borishimiz uchun harakat qilamiz aynan bularni to'g'ri joylab chiqishga ya'ni esingizda bo'lsa uchinchi shaxs olmoshlaridan keyin bizda aynan uchinchi shaxsdan keyin ishlatiladigan fe'llar bor edi u to be fe'li bo'ladimi asosiy fe'l bo'ladimi farqi yo'q ya'ni agar uchinchi shaxsdan keyin fe'l keladigan bo'lsa fe'ldan keyin s yoki es qo'shimchasi qo'shiladi esingizda shunga qarab harakat qilamiz qo'yib chiqishga bu present simpleda bo'lsin ya'ni hozirgi zamonda bo'lsin goh xoh o'tgan zamonda bo'lsin bir daqiqa vaqt ya'ni pause tugmachasini bosamiz vaqtinchalik bir daqiqa ichida javoblarni qilib qaytib kelib birgalikda tekshirib olamiz unda ketdik yaxshi kelin a birgalikda tekshiramiz demak place bu yaxshi joy many people go there for a holiday dam olish uchun ko'pgina odamlar boradi go emas go chunki bu yerda ko'plikdi kelyapti keyingisi some people are always late ba'zi odamlar har doim kech keladi iz emas balkim ar chunki people ko'pliydi the president is not popular prezident mashhur emas hmm. keyingi mashq uh, shunaqa sizlarga imkoniyat beradiki uh, aynan hozir mana birlik va ko'pliklarni farqiga borishni o'rganamiz ya'ni bu yerda nafaqat artikl qo'yish balkim o'zi ko'plik bilan birlikda esinglazda bo'lsa o'tgan zamonda yoki hozirgi zamonda bizada fe'llar bor edi fe'llar ham ikkiga bo'linaredi tubi fe'llari bor edi va harakat ish harakatni ko'rsatuvchi fe'llar bor edi va aynan o'shalar uchinchi shaxs birlikda o'zgarardi misol uchun hi speakka s qo'shilardi higa shidan itdan keyin fe'llarga esinglizda bo'lsa is yes, s qo'shimchasi qo'shilardi misol uchun anvar speaks english but i don't ko'rdinglar aga nisbatan don't qo'shimchasi xuddi shunday bu yerda ham mana go goes is ar qo'shimchalari bor demak aynan buyerda nafaqat so'zlarni o'rganamiz artikllarni o'rganamiz balkim birlik bilan ko'plikni aynan farqiga borishni o'rganamiz roppa rosa bir daqiqa vaqt pauza bosasizlar qaytib kelib javoblarni birgalikda tekshiramiz unda ketdik yaxshi kelinglar javoblarni birgalikda tekshirib olamiz demak It's a nice place. Many people go there for a holiday demak bu juda ham yaxshi joy ko'p odamlar shu joyga dam olishga boradi keyingi some people are always late ba'zi odamlar har doim kecha qoladi people ko'pliydi uh, dogs don't like cats. kuchuklar mushuklarni yoqtirmaydi ko'pliydi bo'lganligi uchun A lot of people watch javob sal pastroq tushib A lot of people watch television every every day demak uh, ko'pgina odamlar har kuni televizor tomosha qilishadi keyingisi three people were injured in the accident demak uchta odam mm, baxtsiz hodisa tufayli uh, talofatga uchrashdi ya'ni biror bir joyi og'ridi yoki boshqa narsa bo'ldi ya'ni ularga talofat yetdi injuredindent demak bu yerda passiva majhul gap edi esinglarda bo'lsa passiv gaplarni uh, in o'tganmano'tgan zamonda how many people demak bu yerda leave ekan leave qo'shimchasi bu ba'zi pastga tushib qolibdi leave qo'shimchasi keladi yani feli peopledan kelgan hech qanday qo'shimcha yo'q chunki bu ko'plik keyingisi do the police ya'ni politsiya politsiyachilar ma'nosida kelganligi uchun ham do qo'shimchasi keladi demak hozir sizlar bilan ana shu mashqlarni ko'rib chiqdik bu mashqlar sizlarga juda yam yordam beradi qaysiki ma'noda birlik bilan ko'plikni farqiga borishda agar tushunmagan albatta tushunmagan joyinglar jihatinglar bir qanaqadir qism bo'lsa o'zinglarni fikr mulohazanglarni izohlarda qoldiringlar biz harakat qilamiz imkon darajasida ya'ni shaxsan men imkon darajasida ularga javob berishga albatta shu o'rinda eslatib o'tmoqchiman bizani sizlarga aynan boshqa hududlarga shunaqa sifatli kontentlarni sifatli ustozlar bilan birgalikda imkoniyat qilib shu slarni yaratib bergan imkoniyat yaratib bergan yoshlar agentligiga sizlarni va o'zimni nomimdan tashakkur aytgan bo'lardim va har bir ustozlarimizni har bir o'quvchilarimizni birgalikda kamardasda bo'lib ishlashga zero ə, ya'ni hech kim aynan har xil tillar o'rganishdan qiynalmasin va sizlarga eng oson yo'llar bilan harakat qilamiz bundan keyin ham eng yaxshi darslarni yetkazib berishga keyingi darslarda ko'rishguncha xayr